11 million 800dan berilsin. Yana o'zlariga chiroyli uchtasini bir joyga oldim degan chiroyli o'tib beraman shunda. 11 million 800 ming so'mdan uchtasi bitta joyga ketaveradi. Chiroyli qilib xayri kami bor akalar mana. Hurmatli Chorva Gold YouTube kanalining qadri baland obunachilari, chorvador aka uka, do'st birodarlar, mana bunday sifatli xunojin shved ishqibozlari. Akalar, bugun 21 fevral 2026 yil Namangan viloyat To'raqo'rg'on tuman Qatag'on Saroy qishlog'idan Maribboy akamizga mana shunday sifatli xunojinlar yetib kelgan. Akalar, bittadan laykni bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xohlasa narxlarni chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. To'liq ma'lumotlarni Maribboy akamiz o'zlaridan olamiz. Assalomu alaykum. Maribboy aka, tuzukmisiz? Obunachilar, assalomu alaykum. Charchamasdan aka. Shvedlar xudo xohlasa bugun yaxshilari kelgan. Obunachilarimizga iloji bor, yengil narx qilib qo'yib beramiz, ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa chiroyli qilib narxlarni bugun yoritib Birinchi beramiz. bo'g'ozdan boshlaylik. Alloh. Mana shu yerda bo'g'ozimiz bor, Hashimboy. 8 oylik xudo xohlasa bu jonivor, mana qarang. 8 oylik bo'g'oz variantidan Yuvosh qilgan obunachilar. bitta. Mana ostini ham bir ko'ring. Mana 8 oylik bo'g'oz. Orqa korpusiga ham alohida bir baho berasizlar akalar mana. Bag'di bo'ylari nechi? Bo'yi 1.20 plyusda kelaveradi, Hashimboy. Bo'ylari 1.20. Plyusda kelaveradi. Aha. Kurashchishlari bormi, yo'qmi? Yo'q, buzov tishda. Hech qaysiniki yo'q a? Yo'q, payda kurashchi bori yo'q. Aha. 22 million 500 ming. 22. Xayri kami bor. Aha. 22 O'zlariga million berilsin, ha, yetkazib beraveramiz, Hashimboy. 22 million? Aha. Bo'ldi. Undan keyin mana shvedimiz bor, Hashimboy. Ikkinchisiga shved bor o'zasidan so'raganlar akalar. Mana. Bu ham mana o'ta yuvosh. Qarang, jonivor. Bag'dixonni o'ta katta ekan. Bo'g'oz emasmi? Yo'q, bo'g'oz emas bu. Qorni rosa chiqibdi-da. Yaxshi yeydi, Hashimboy bu. Akalar, oldi ko'rinish. Oq tumshuq oq quloq deganda, Hashimboy bu. Aha. Bag'di bo'ylari nechi? Bu ham o'sha bilan bir xil. 1.20 plyus minusda bu ham. Minus yo'q, plyusda. Bo'ldi. Buni narxi 21 million, Hashimboy. 21 million. Ha. Obunachilarimizga 20 million 500 ming berilsa, yana o'zlariga xayr kamini qilib beramiz, Ana Hashimboy. akalar, 20 million 500 ming so'm. Доставка si qayergacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab бесплатный. Biz aytgan pulga bo'lsa Samarqandgacha, mana hozir ham jo'natdik, qilib berilaveradi Samarqandgacha. Muammo yo'q. Bo'ldi. Keyingisiga yana bitta Yana shved. bitta german shved. Bu ham german shved, Mana Hashimboy. akalar, bugungi Saqchin chaynab turibdi jonivor. bugungi ayni shvedlarda zo'rlardan, ha? Ana jonivor go'shtlarni qaytarib turibdi, ko'ring. Bu ham bir go'zal variantlardan. 19 million berilsa, Hashimboy, yetkazib beramiz buni. 19 million? Ha, yana xayri kami bor. 18 million 800 bersin. 200 ming o'tdi obunachilarimiz. 18 million 700 ming berishadi. Mayli, 18 million 700, yana o'zlariga xayri kami bor. Bexayr ish bo'lmaydi. Bo'ldi akalar mana. Hop, bu ham shved, Hashimboy. Keyingisiga yana mana Ha, bu ham bunday yuvosh shved xudo varianti xohlasa. mana. Yuvosh variantda bu ham. Yuvosh, hammasi yuvosh ekan, xudo xohlasa. Yo'nalishiga yaxshi bo'ladi xudo xohlasa. Sut yo'nalishiga akalar mana. Xudo xohlasa olib, buqaga tayyor ekan o'zi. Tayyor bular, ha. Mana oldi ko'rinishlari, jonivor oq quloq, oq tumshuq variantidan. Bularni Bag'di bo'yi nechi? Bag'di bo'ylari 1.10 shunaqami yo balandroqmi? 1.15 plyusda bular, Hashimboy. 1.15 plyusda bo'ylari. 1.15 plyusda bular. Bo'ldi. Hop. 18 million bersin, xayri kamini qilib beramiz. 18 million Ha. o'tib ketasizmi? Kamini ham biroq. 17 million 800 bersin. 17 million 800. Ha. Yana kami bor, o'zlariga xayrini qilib beramiz. Bo'ldi. Akalar, 17 million 800 ming so'mga telefon qilasiz, xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib berishadi. Keyingisiga yana shved, a? Yana shved. Mana akalar. Hop, bu ham oq tumshuq oq quloq, qarang, jonivor turishini. Mana oldi ko'rinishlari. Oq quloq, oq tumshuq Stakan tuyoq. variantidan. Stakan tuyoq. Baquvvatlarni qarang buni. Mana akalar. Bo'ylari nechi bag'di? Bu ham o'shalar bilan bir xil, 1.15 plyus minusda. Ular plyusda bo'lsa, bu minusgacha ketmaydi, 1.15 atrofida bu ham. Ha, buni narxi 17 million berishadi, Hashimboy. 17 million. Ha, yana o'zlariga xayr kamini qilib beramiz. O'zlariga o'tib berasizmi? O'tib beramiz. 200 ming sizga o'tdim, o'zlariga yana 200 ming o'tib beramiz. 16 million 800 ming so'm. Ha. Mana akalar, 16 million 800 ming so'mga mana endi shved so'ragan aka ukalarimiz bo'lsa, qornini ko'ring. Yemoq ichmoq yaxshiligidan qornlari ham zo'r chiqqan ekan. Keyingisiga nechta qo'yamiz? Bitta, ikkita, uchta. Mana uchalasi, Hashimboy. Keyingisiga 3 dona. Uchta, ha. Uchtasini bitta qilib chiroyli qilib narxini aytib beramiz. 12 million deymiz, xayri kamini qilib beramiz, Hashimboy. Bular bo'yi nechidan? Bularni bo'yi 1.10 plyusda, uchalasi ham. 1.10 plyus bo'ylari. Bularni yemoq ichmog'iga garantiyalar nima Bir deymiz? hafta sinovi bor, Hashimboy. Bir hafta Ha, bir sinovlari hafta bor, a? sinovi bor. Akalar. Bo'ylari 11 million 800 dan berilsin. Yana o'zlariga chiroyli uchtasini bir joyga oldim degan chiroyli o'tib beraman, Hashimboy. 11 million 800 ming so'mdan uchtasi bitta joyga ketaveradi. Chiroyli qilib xayri kami bor akalar mana. Chorva ko'ring. Judayam bir go'zal variantlardan, sifati zo'rlaridan. Yemoq ichmoqlari, xudo xohlasa, hammasi yaxshi mana. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday mol qidirib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar videoni, bittadan laykni bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xohlasa, har doim mana shunday videolar chiqarib borishga harakat qilamiz. Sog'lik, salomatlikda keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling, akalar.